Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 mana. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, Nexi 2. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 mana. Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 mana. Donus 1.6 motorli super konserv varianti, metallarimiz qisqa stanovka qilingan. Adashmasam ko'rinishidan kraskasi o'ziga o'xshab, birinchi joyda ko'rmadik kraskasi. Balonlarimiz ham yaxshi holatdadir. Hozir salonni ko'ramiz. Balonlar yangi ekan. Salon eshigi ochiqlar mana. Polik bor chiqarib qolinmagan Barbar avtomashinada. O probekt ko'rsak. Aka probegini bir ko'rsak bo'ladimi? 87 mi? 87. Bir ana 87 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mana aka. Pultlari ham bor avtomashinada. Eldor aka ketdi. Mana. Motasini bunday ko'rsatib o'tsak. Mana temir metan. Choy qismlari, zapas balonlar joyida turibdi avtomashinada. Narxini 72 deysizmi aka? 72 million narx bo'lsa, varianti bormi aka? Variantiga kelsa bo'ladi. Boshda qanchasini bersa? Buramiz, endi bor. 72 bo'lsa, yarimlarini bersa kelsa bo'ladimi? 3000 4000. 3000 4000 atrofida kelsa bo'ladi avtomashinadan. Nomeringizni berib qo'ying. 97 qoldi bular. 841. 82 42. Denotika? Denoda o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 sonsiz gibrid motorda super konserv variantidan avtomashina. Metallarimizgacha bor, ko'rib turamiz. Mana belka holatlarini ko'rsatamiz. Bu tarafdan ko'rinishi. Balonlarimiz 14likmi? 14lik qisqa balonlar. Salonni bilamiz. Salon eshigi ashkalari super variant aytib o'tganimdek, poligimiz bor, chiqolam bor, baram bor avtomashinada, audio sistemani ko'rib turibmiz, telefon qo'yadigan joylarigacha qo'yilgan. Mejkari bor, mejkari yo'q hali. Salonimizga to'liq ko'rinish bilan probegini so'raymiz. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? Probeg qancha bo'lgan ekan? 110 ming bo'lgan, ha? 110 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Yan tarafdan ko'rishamiz. Orqasidan. Ko'ramiz mana. Ochoq qismlari, zapas balonlari joyida turibdi. Metan ham temir metan. Kraskasi qanday ekan? Kraska toza? Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? 65 million narx qo'sha. Variantchi? Varianti yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermay qo'ygansiz? Birinchi chiqishmi? Birinchi chiqishi, endi chiqishi olti savdo bo'lgan yo'q. O'zi dedingiz qancha endi? Qancha yer bo'lsa berib yuborasiz aka? Qancha yerdan o'tsa? Shu atrof. Ozroq o'tish bor, lekin ну ko'proq, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 418 89 99. Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2. Hop, sonus gibrid motorda avtomashina mana ekan. Konservlarimiz bor, metan ustunovka qilingan. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraskasi toza. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Balonlarimiz ham yangi balonlar turibdi avtomashinada, 13lik kliska balonlar. Salonimizni ko'rsak, salon mana aka super. Eshik ochiqlari ko'rib turibmiz. Savol polik chiqib qolinmagan avtomashinaga. Audio sistema o'ziniki. Mejkarlari bormi? Mejkari yo'q ekan. Pulti bor. Aha, pulti bor. Tapetlariga bunaqa narsa tashlab qo'yishdi. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 108 ming. Ko'rsak bo'ladimi? Kulch o'zidami yo'qmi? Kulch. Bir 107542. Metr masofani bosib o'tgan ekan. Orqasini ochib qo'yaylik. Ochildimi? Sumkasi ham bormi? Sumka yo'q, biron narsa qilinmadi. Sumka qilinmagan. Orqa eshik ochiqchalari. Orqa salonimizni
Ko'rinishlari mana. Orqada tonirovka deb turar ekan. Mana orqada qonunni to'liq ko'rinishi. Mana temir metani. Choklarni ko'rsak, mana chok qismlari, pas qolonlar joyiga turibdi. Narxini qancha deyapsiz sizga? 70 million. 70 million narx qo'yishyapti. Varianti? Variant kelishamiz. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? Endi 4000 bilan kelishamiz-da. 4000 5000 bo'lsa? Ha, shunday. Kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 88 kodi bilan 850 7100. 7100. Denovdakimi? Denovda o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Ha, belkalari 2013-chi. Sonus gibrid motorli avtomashinamiz. Metallarimizga jo'stanib saqlangan akkumulyatorlarimiz mana hangi turibdi. Atrofdan ko'rish. 14 mi bu? 14 diska balonlar. Kraskasi tozami? Toza, 100%. Hı, prosto variant salonlari. Oling chiqar hamma narsalari bor avtomashinada. O'tsa. Hali ko'p yurmagan ekan, saqlanganmi bu? Ochib ko'r. Kulcha o'zidami? Halol probeg, ha? 36 ming. Parametrlar sifatlamasi o'tgan. Orqasini ochib qo'yasizmi? Eshiklar shukalari orqasini ozgina ochib ko'ramiz. Orqasida mana temir metani bor. Manchoklari, zapas balonlari joyiga turibdi. Hali yangi holatda turibdi ekanda. Narx qancha bo'lyapti aka? 65 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga bormi? Yo'q aka, naqdsiz. Naqdsiz kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi yo birinchi chiqishimi? 61 savdosi. 61 savdo bo'ldi, bermadingiz. Aha, tepa bo'lsa kelsa bo'ladi hoziroq. Tepa bo'lsa? Dedingiz qanchalar endi? Nasib bo'ldi, bermadi. Ha, nasib bo'lgani uchun kelishilmadi. No, 61 lar bo'lsa kelishsa bo'ladi, ha? Kelisham bo'ladi. Kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97lik. 97 kodi bilan 554. 554? 54-95. 54-95. Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Nexia 2 1.6 motorli avtomashina. Gaz balonlari ustanovka qilingan, propan. Yon tarafidan ko'rinish avtomashinani. Balon holatlarimizga keladigan bo'lsak, yaxshi turibdi hali. Hali ancha ish beradi. Radius 14 lik diska balonlar. Super salon. Poliklar bor, chiqol qilinmagan. Audio sistema o'ziniki, tapetlarga qarshi turibdi. Probeg qancha bo'lgan? 300 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Barlarimizgacha bor. Orqasini ko'rib o'tsak, orqa eshik avtomatlari. Normal qilingan mana. Orqa bagajingni ochib olasizmi? Orqada mana propan. Orqani ochib ko'rsak, zapas balonlari mana. Bu yog'i shunga qo'yib yuborilgan ekan. Kraskasi qanday ekan aka? Oldi krilovda bor. Narx qancha bo'lyapti? 50 50 million narx qo'ysa, variantigacha. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalar bo'lsa? Boshdan 3000 bo'lsa, kelsa bo'ladi. Aha, savdosi qanchagacha bo'ldi aka? Hol savdo bo'lgan, birinchi chiqishi. Nomeringizni berib qo'ying. 99 99 kodi bilan. Necha? 660 07 28. Denovdakimi? Denovda o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia X mana. Hop, 1.6 motorli avtomashina, super konserv variant ekan, akkumulyatorlarimiz yangi turibdi, metallarimizgacha bor avtomashinada. Kraskasi tozami aka? Kraskasi toza. Mana belkalarini ko'rsatib o'tamiz. Yon tomonidan ko'rinishi. Hop, bu ham chambar va yumshoq balonlar taqilgan 14 lik diska balonlar. Salonni ko'ramiz. Avtomashina polnisi shunga ham xush qilgan ekan. Xo'p, Nexia yog'larimiz bilan nikeldan, poliklarimiz, chiqollarimiz hammasi bor. Malibu barlar, Lacetti barlar, azur adashib ketdim. Mijikar pultlarimiz bor avtomashinada.
Rabigini ko'rib o'tamiz. Rullarga ko'rib turibsizlar. Chiqol qo'yilgan rullarga ham. Probek 80 000 km masofani bosib o'tgan. Xavol probek bo'lsa 80 000 probek holi. Ko'p yurmagan avtomashina. Aytib o'tgandek, polnosti shunga qilib chiqilgan ekan. Mana orqa eshik afishkalari. Orqada ham mana ko'rib tursa, polik chiqqan hamma narsasi bor. Orqa oynalari tonirovka qilingan. Mana bu yerlardan. Mana motorni ko'rdingiz. Mana metallari, temir metal. Hammasi polni shunga qo'yib yuborilgan, zapas bo'lganlar mana hangi turibdi. Aka bunun narxi qancha bo'ladi aka? 62 deyapti. 62 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Bir oy. Bir oygacha bo'lsa variantiga gaplashsa bo'ladi. Aha, savdosi qancha bo'lib qo'yadi? 57. 57 million savdosi bo'lgan. 57 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. O'zi dedingiz qancha endi? 60. 60 bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 91lik 91 kodi bilan 578 76 75 01 nomerda ekan dokumentda chiqqandan oldin yo'q chiqqandan birdan to'g'ri biladi generalni ham hammasi biladi.